ekanman. Ammo beşiq bir ish kelgan bo'ldi. Yoki biroz qas qolgan bo'ldi. Bak ansirab ketmang. Beshiga bir ish kelmaganiga ishonaman. Agar bir ish bo'lgan bo'lsa, cho'qim xabar topgan bo'ladi. Bizga ishoning. Koyuver dedim. Anlıyor musun? Onu koyuver. To'xta. Agar uni yana davomli qo'yversang, hammamiz ish tashlaymiz. Davomli qishlanglar. Bizning sababimizdan sen doim deb tortyapsan. Men vazifamni ado qilyapman.
Yusufni intiqom olishga urinishi mumkin. Bugun mushunchalik bo'lsin. Qaytish tayyorlik qilinglar. Bire buyruğunuz barmı hanım? Sarayda menden xabarsiz bir işler bulunatıdı. Hanım, ben yaşınıp kaldım. Gözlerim ilgirgidek kömeydi. Kulaklarım burunqudek anlamaydı. Ben işimini... Boldu Karim amma. Sarayımızdaki hizmetçilerinin buzar üçün yemeklik, kiyim giyecek ve doğru dermek evetkerliğini anladım. Bu xabardan endişkıda hiri barmı? Yaman boptu mu? Endiş kudek emez. Yüzarsızını sen için neymiş kızından evettik. Bu yerde aram elip, köngül atsın dep mi? Bunu unutuptu ben hanım. Eğer zindanda yaxşı yaşsa, arzuyunuzga buyun egmeydi. Bire amal tepişimiz gerek hanım. Onun kızından ne cehennemge aylandırıp etmedi körüp kalısa. Onu kimyalarının üstüge emas. Aval onu selip etinglar. Sizning kiyimga ehtiyojingiz yo'q. Ustingiznikisi nihoyat yaxshi tursa. Yo'q, ehtiyojim bor. Bu kiyim bu yerga moslashmaydi. Boshqa mahbuslarga o'xshash kiyinishim kerak. Bu kiyim menga kelmaydi-ku. Sana bo'lmasa, do'stingniki bilan almashtirsang bo'ladi.
Kadirlarning salomi sizlarga bo'lsin. Bu yerga nima ish qilib kelding? Kimni izlaysan? Bu yerda Apops ismli bir mahbus bormidi? Shuni bilay degandim. Bilmayman. Sen kim? Uning nemisi bo'lasan? Men uning yaqin tuqqanlaridan biri bo'laman. Bir mezgildan beri u yo'qolib ketdi. O'ldimi, hayotmi bilmaymiz. Ailesikilar bak ansirab ketyapti. Kashki uningdan bir xabar ola olgan bo'lsak, ayoli, bolalari, yashalgan urug' tuqqanlarini suyundirgan bo'lardik. Haqiqatan yaxshi bo'lgan bo'lardi. Bir xabar ola olgan bo'lsak, intihar qo'shal bo'lgan bo'lardi. Efendim, ayrim kamerada sulangan mahbuslarning ismi nima? Nima qilmoqchidim? Apops ismli bir mahbusni izlab bir odam kelibdi. Balkim u ikki kishidan birisi bo'lishi mumkin deb o'ylagandim. Nima bo'ldi? Mendan nima istaysizlar? Kimsan? Apopsni nima qizlaysan? O yo'qolib ketgandi. Men uni yaqin urug' tuqqanlardan bo'laman. Meni qo'yib o'tinglar. Avval ichiga maq, unda bilamiz. Qo'yib o'tinglar meni. Sizlar nima qilmoqchisizlar? Voy. Amon ibodatxonasining rohibimi sen? Yoki Apopsning tuqqanimi? Men uni tuqqani. Uni aytmanglar. Sen bu yoqqa kel. Sizdan efendim. Sen darhol otliq Potifarning sarayga bor. Uningga Apopsni izlab kelgan bir kishini tutib olganligimizni ayt. Tez bo'l. Bosh ustiga. Meni bu yerda tutishga loyiq emaslar. Sizlarni ulug' Karin Ankmauga shikoyat qilaman. Agar uni ko'rsang, ondan shikoyat qil. Endi seni bir mazgil bu yerda mehmon qilamiz. Meni bu yerda qamab qo'yamaysizlar. Meni qo'yib o'tinglar. Meni bu yerda chiqarib o'tinglar. Muhofizatchi, uni darhol uduldagi kameraga solanglar. Amon ibodatxonasidagi kohinlardan biri Kimon. U ulug' kohin Ankmauning sodiq qo'li. Uning Apops bilan nima ishi bor? Oliylari Amon Hotepni qaslash voqeasining Amon ibodatxonasi bilan munosabatli ekanligi aniq bo'ldi. Hech kimni uning bilan ko'rishtirmanglar va uning sezdirmanglar. Bosh ustiga efendim, meni Apops bilan Inarusning kameraga boshlab qo'y. Saranglar! Lanet bo'lsin sizlarga! Ilohim,
yo'q bo'lib ketasizlar. Mana o'siz bir ahmoq. Ularning ismini fosh qilmagan tursam, ular men uchun tavrab qo'yishmidi. Ajab kalvan imkansan. Agar ular bilib qolsa, o'zlarini fosh qilib qo'ymasliging uchun seni tugashtirib yetdi. Seni qandoqsiga qutqizsin? Sen aldanğını bilmeyli yurdun. Tez bulunlar. Sırtqı çıkanlar. Bombam sizler. Bizni qayerga gapirsizlar? Bağanı bilirsen. Bang. Kahin kim onu donumsizlar? Shundoq efendim. O Amon ibodatxonasining kahinidir. Kahin kimon? Bugün Gundu payladın seni so'rabdi. Nimish so'raydi? Men bilmayman. Rasul bilmayman. Shunaqmi? Yaxshiroq o'ylan. Balkim esingga kelib qolar. Agar biror sabab bo'lmasa, kimon seni izlamaydi. İşte eslayamadım. Rasul, işte eslayamadım. Asli shunga mana men yordam qilaman. Men hiç chiqmadim. Bana ishinim. Men gunohsiz, men ishimni bilmayman. Potifar alilari meni qo'yib etdim. Men hech narsani bilmayman. İşinim. Bana ishinim. Men hech narsani bilmayman. Meni qo'yib to'la. Meni qo'yib to'la. Potifar alilari. Ben hiç dersini bilmeymen. Ras, ben bilmeymen. Bilmeymen. Beni koy git ola. Urmala. Beni urmala. Beni urmala. Bak o. Ben etay. Ben etay. Ben sözleyim. Emmisi sözleyim. Beni urmala. Beni urmala. Ben Ankı Mahmud tarafından Padişah alileri zehirleşmesi için koyuldum. Bu vazifeden inarusunu haberlendirdim. Dastlabda qabul qilmagandi. Ammo men uni qoyil qildim. Men qoyil qildim. Men podshohning tamoqiga inarus sharobiga zahar solmoqchi bo'lgan. Men zaharni tamoqqa soldim. Shundoq bu ishni men qildim. Inarus qilmadi. U qo'rqdi. O qo'rqib ketib, hamma tugashtirdi. Tomoq vaqtida qo'ltiqlari titrab ketib, planimiz buzilib ketdi. Inarus oshkalla bo'lgan bo'lsa, hamma joyida bo'lgan bo'ladi. Sen nima ish pushaymon qilding va podshohni bu tozoqdan xabardor qilding? Chunki Misr podshohlarining yarim iloh ekanligini anglagandim. İlohlarni o'ldirish mumkin emas edi, efendim. Mumkin emas. Hargiz mumkin emas. Ularni başsındağı yotganlar. Yaxshiroq ko'z quloq bo'linglar. Ularni guvoh chiqarishga ehtiyoji qolib qolishi mumkin.
Apopis va Inarosning ismining maxfiyatligini davomli saqlanglar. Balkim birarsi ularni o'ldirmoqchi bo'lgan bo'lishi mumkin. Bosh ustiga. Amisa uni qanaqa qilamiz? Uni davomli tutib turinglar. Padişah onun qarorini o'zi chiqaradi. Yuzarsif nerede? Onu köygün bağ. Yuzarsif'ini çakıranlar. Yak! Onu yıraktın közemli boldu. Halığınız için olsun efendim. Ben bilemem. Barlıq Gundubaylar ve məhbuslar onu yaxşı görürdü. Onu həmməylə yaxşı gördü. Amma o həmməylərini yaxşı görəməydi. Məhbuslarını və muhtaclarını yaxşı gördü. Biroq zalimlardan nəfrətlənirdi. Əcəba nimişqa? Çünki davamlıq ətrafdakilərə xidmət qılırdı. Həm onlara vəz nəsihət etirdi. Onun için oyluğallarım var idi. Ama koyup yetişmedi. Bugün Amon ibadatxanasının rahibi Kimon zavr zindanlığı beripti. Ve bəgən buyruğumuzga binaen muhafizatçılar onu tutuptu. Xəbərini anlapla zindanda dərhal bağdı. Apopis, Ankmahu'nun buyruğu bilen sizge qasqağanlığını ve Inaros'unu mecburlap bu işi qoşuvağanlığını itiraf qıldı. Endi bola. İbadatxana hücum qilishning vaqti keldi. İbadatxanani uncha oson bo'ysundira oladiganligimizdan tozi xotirjam emasman. İbadatxana tutmas tugmas boyliqlari bilan bizga qarshi cho'ng bir qo'shin tayyorlayapti. Bundaq urushda minglarcha insonlar hayotidan ayriladi. Iloh Amonning xalq ko'rsatgan ta'sirini osonlikcha yengil bo'lmasmikin dada. Ams qanday qilamiz? Bu cho'ng xiyonatning oldida hech qilmasdan sukut qilishimiz kerakmi? Alileri, biz tazı yaxshi bir fursatni tutishimiz kerak. Hozir Apopis, Inaros va Kimonning qayerligini hech kim bilmaydi. Yaxshi bir fursat kelguncha ularni guvohchi va tirik isbot bilan tutishimiz kerak. Kechiktirmang dada. Ular plan tuzib qo'shin tayyorlig'idek fursat bermasligimiz kerak. İbadatxona qoyilari uchun bir muncha planlarim bor. Ularni eng qisqa vaqtda amalga oshiraman. Ularni bu yerga taklif qilish orqali gunohkorlar bilan yuzlashtirishingiz kerak oliylar. Apopis bu yerda ibodatxona va kahillar bilan bo'lgan aloqasini e'tirof qilsa, ularni tutib zindonga tashlay olasiz. Buni qila olasiz. Nima ish qilib to'ymay zindonga tashlaymiz? Yo'q. Men bunga qarshi. Tutib zindonga tashlasak, ularning maxfiy planlarini barbod qila olamiz. Yosh valiahdimizning yumshoq ko'ngli qon to'kishga rozi bo'lmadi. Undaqda nima amal bor? Gunohkorlarni jazolash kerak. Men yosh Amon Utabining fikriga qo'shilaman. Apopis kahillarning oldida e'tirof qilsa, har qanday ish uchun yo'limiz ochiq bo'ladi. Ondaqda bu ko'rish ziyofatini tezroq tayyorlanglar.
Ne bo'ldi? Yana biror ish chiqdimi? Menga Yuzarsovning zindondagi ahvolining nihoyat yaxshi ekanligidan xabar yetkazildi. Vaqtini yaxshi o'tkazib etibdimish. Onu bugun o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Bu mahbuslarning ko'z qarchig'i, Gundupaylarning yordamchisi bo'pti. Ammo o zindonda azob chekish kerak edi. Sen Yuzarsovni kishanlash orqali uni xor qildim deb qarayapsan. Xatolashibsan. Sen Yuzarsovni o'z tozug'idan qutqizding. Zavira zindonini gulzorlik bog'iga aylantiribdi. O Potifar sarayini emas, zindonni nihoyat yaxshi boshqara oladi. Yuzarsovning sening tozug'ingdan qutulgani uchun xushalman. Intayin xushalman. Bir ish bo'ldimi, xonim? Barliq planlarimiz mag'lub bo'ldi. Yuzarsov menga hargizim taslim bo'lmog'idek. Aslida og'ir bir jazo ko'rish kerak ediki, bundan qutulish uchun menga taslim bo'lsin. Ko'rib turibdimanki, yangi bir planni o'ylab chiqibsiz. Biz qilgudak yana bir muncha ishlar bor, xonim. Sendek hamoqat bir maslahatchim bor yerda. Natijasi burunqidaklar. Nimalar qilsam sizni xushal qilish uchun qildim, xonim. Faqat orzuyingizning amalga oshishini umid qilaman. Bo'ladi, amsa. Qayg'urmag'in. Qani so'zla, aqlingga nima keldi? Yuzarsovning vaqtni yaxshi o'tkazishiga yo'l qo'ymang. Sharoitni texmi nacharlashtirib etding. Qanday qilib? Zavira zindonining boshlig'iga uning uchun zindonni jahannamga aylantirishni aytding. Seningcha taslim bo'larmi? Tarixli usullar bilan uni sinab beqishimiz kerak. Bundan keyin qilishq deyishga hammani qilaman. Zindonga sulashdagi maqsadim Yuzarsovning haydalishi emas. Bu ayrılışqa endi chidamayman. Zindon gulzorlik bog'chi bo'lsa, Yuzarsov itoat qilmaydi. İlahlar nemişki bizni qutqizishga harakat qilmaydi. Buni so'zlab bera olamsan? Bu Amonning zodi bizga nima foydasi tegadi? Men Amonni ayblamayman. Jonsiz va ruhsiz bo'lgan bir toshdan madad tilaydigan sizlar aybkor. Hozir biz parchalayotgan va har xil shakllarga keltirayotgan bu tosh bilan Amonning o'tirsida nima farqi bor? Amonning o'zi bir ojiz haykaldan boshqa bir narsa emas. Ahvol shundoq tursa, sizlarga qandoqsi yordam qila olasiz? Undaqda bir musibat yuz berganda kimga sig'inaman? Kimdan yordam tilayman? So'rang. Aqlingizni ishlating. Hech kimga muhtoj bo'lmaydigan, qudratlik va savollaringizga yetarli javob bera oladigan bir ilohni teping. Haqiqatan yaxshi so'zladingiz. Ammo bundoq bir ilohni qayerdan topamiz? Qani aytib beqing.
İzdişinizden haceti yok. O hamma yerda bor. Siz aytgan iloh xalqning mollarini, go'zal qizlarini zo'rlab elib olamdi. So'zlab aytma. U majburlab elib olmasmi? Sen aytgan ilohning koinlari xalqqa zulm qilmamdi. Men aytgan iloh bu ishlarning hech qaysini qilmaydi va bundaq ishlarga qarshidir. Intayin mehribon va marhamatlidir. Men zindonbegi bilan ko'rishay degan. Ne bo'ldi? Yana qamchigim kelib qoldimi? Yo'q, muhim bir ish bor edi. Muhimmi? Agar muhim bo'lmasa, o'zini qamchishga tayyorlab qo'y. Ma'qul. Qabul qilaman. Yo'qmi? Nima gaping bor? Yuzarsifning so'zlarini hozirga qadar anglab boqdingizmi? Yo'q. Gap so'zlarda gumonli xiyollar bormi? Va boshdan oxiriga qadar u ulug' Amonga va Misrlikning ulug' ilohlariga ishonmaydi ekan. Ularni haqoratlab past ko'rdi, afandim. Sen nereden bilirsen? Gap so'zlardan afandim. Qo'rqmas va yolg'iz bir ko'rinmaydigan bir ilohga ishondiganligini aytdi. Maxfiy anglab baqsangiz, andin bilasiz. Aras, u bu so'zlarni davomli takrorlaydi afandim. Obdan angla meni per. Meningcha, Yuzarsif boshqalarga yordam qilishdan boshqa hech qanday da'di yo'q bir ulug' inson. Zavira zindoniga kelgan kundan beri ham zindon va mahbuslarning ahvoli yaxshilandi. Ham jidal chiqirdiganlarning soni bag'ancha ozladi. Amisa mahbuslarning e'tiqodi nima bo'ladi? Men ularning e'tiqodini o'ylayapman. E'tiqodmi? Yo'q. Sen ularning e'tiqodini emas, koni adovatingni o'ylayapsan. Agar biror qatim jidal chiqarib uningga xiyonat qilsang, yig'ir jazolanasan. Bu qatim seni afv qilay. Ammo kelar qatim qamchi yeysan. Meni ber. Zindonbegi nimalarni ayta. Onunga Yuzarsifni chiqishtirdi. Zindonbegini kuchkirtmoqchi bo'ldi, ammo tegishli javobini oldi.
Meni zindan begiga chiqishtirganingni angladim. Seni yo'qotish uchun hamma ishni qilaman, bilamsan? Men hozirgacha sana biror yomonlik qilmadim. Faqat seni xato ishlarni qilishdan to'sishga tirishdim. Ichingda saqlagan o'sh adovat bilan nafrat yuragingni qaraytib, qattiqlashtirib edi. Sening bilan do'st bo'lg'im bor. Texi, sen do'st bo'lmoqchimi? Bu hayotda mendan dushmanlikdan boshqa hech qanday narsa ko'rmaysan. Men umidimni uzmayman. Potifarning ayoli Zulayxa xonim zindonni ko'zdan kechirib ketdi. Hazratlari, So'zla. Potifarning ayoli Zulayxa xonim zindonni ko'rgili ketdi. Onunğa hamroh bo'l. Zulayxa xonim salom. Ilohlarning salami sizlarga va boshqa zindan beylarga bo'lsin. Yepiq va unutilgan Zavira zindoniga xush keldingiz. Yozar bo'lsa, Zavra zindonni yepiq va unutilgan deyish ancha to'g'ri sanalmaydi. Shundoq emasmi? Meningcha, u qadam bosgan har yerga hayotlik bag'ishlaydi. To'g'ri aytdingiz xonim. Bu inkor qilg'usiz bir haqiqat. So'zingizga tamamen qo'shilaman. Yuzarsif zindonimizni yangidan jonlantirdi va bu yerdagi hammalarning hurmatiga erishdi. Ammo meningcha Yuzarsif gap anglamaydigan bir qul. Biz uni jazolansin va bizga itoat qilsin deb zindonga tashladik. Zavrada yaxshi yashab rahbarlik qilsin demadik. Faqat xonim, zindon degan zindon. Mahbusning o'rlikdan mahrum qilinishi yenik jazo emas. Ishini bo'libmi bu zindonning mahbuslari tog'larda tosh chaqib, ig'ir ishlarni qiladi va bu ishlar ular uchun jazo hisoblanadi. Bu hargiz yenik emas xonim. Hargiz yenik emas. Hurmatli zindon begi, Zulayxa xonim bu yerga qanchalik badal to'lanishdan qat'iy nazar Yuzarsifning tatgan azoblarini yaqindan ko'rish uchun keldi. Men ish tushunmadim xonim. Nimishqa endi? Qamcha. Men uning qamchilanishini va nola qilgan ovozini anglashni xohlayman. Baş üstüge xonim. Men Yuzarsifning emas. Sizning buyruqlaringizga itoat qilaman. Meni bir dam saqlab turing. Hozirlik qaytib kelaman. Yuzarsif.
Züleyxa bu yerga keldi va sana saladigan zulmlarimizni ko'rishni talab qildi. Uni voz kechirishga tirishdim, ammo gapimga parvo qilmadi. Xalqingizni qilsangiz bo'ladi. Yuzarsifni zindonning o'tirsig'iga bog'langlar. Nima qilyapsizlar? Nima ish qilib bog'laysizlar? Meni qamchilamoqchi bo'ldi. Bir oz chidab turinglar. Qo'laning hech qanday gunohi yo'q. Endi o chidayolmaydi. Bu shunchalik bo'z bular. Urib o'ltirib qo'ydigan bo'ldi. Qandaqmi qilamiz? Adolatsizlik. U endi chidab bo'lolmaydi. U bechoraga rostmi o'g'il bo'ldi. Chidayolmadim. Bo'ldi qilinglar. Yuzarsifga azob qilishni xohlamaganmidingiz? Bir eg'izmi gap anglag'im yo'q. Endi yetarlik dedim. To'xtanglar. Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi qilinglar. Meni kechiring. Men urushni xohlamaydim. Ammo Zuleyxaning oldida boshqa amalimiz yo'q. Zulmning ishondirguchi bo'lishi kerak bo'lib qolgan edi. Meni kechiring. Rostla boshqa amalim yo'q. Ishqisi yo'q. Mangayli.
Yüzarsı. O özü qamchilanishingni talab qildi. Bir ozdan keyin bo'ldi qilinglar, endi yetar deb chidayolmay vaqirashga boshladi. Zulayxa havaskor bir ayol. Ne g'azabi zolimlarning g'azabiga, ne söygüsü oshiqlarning söygüsüge o'xshasin. Ne adovati aniq bo'lsin, ne söygüsü. Seni Zulayxa üçün qamchiladı mı? Yana qachongacha hasratlik va sulg'un o'tirsiz? Başka nima amalim var? Bir kunlik ayrılışның yürügümden aşkan yarsını, yüz kırış ve yüz neyzinin zarbisini açamaydı. Bu saran kalbimde kandak kılışını bilmeyvatım. Bana yüzer sıfını zindana at dedi, attım. Hem de onu koyuverdi batıdı. Lekin kılamayım. Onu asla kılamayım. Neymiş ki yüzer sıfını zindana attım. Neymiş için? Neymiş için?